Oqdaryo tumanida joylashgan Buyum bozorida ham bugun islohotlar samarali davom etmoqda. Men suhbatdoshim Xodar Ubosuyunov Otajon mana bugun hukumatimiz tomonidan, qolaversa Oqdaryo tuman hokimligi va mas'ul cheklangan jamiyat rahbariyati tomonidan sizlarga mana juda bir chiroyli sharoitlar qilibdi. Bozorga kirgan insonni qalbi nurga to'ladi. Tozaligi, insonlarning muomalasi, mana hozir ko'ryapmiz, xaridorlar bilan bo'lgan muomala juda ham chiroyli. Kim bo'lsa shu yerda rozi bo'lib ketyapti Otajon. Shu yaratilgan sharoitlar haqida qanday fikr bildirasiz? Mana yaqinda mana bozorimiz ham almashdi. Mana sharoitlar mana yo'laklarda asfalt yotqizyapti. Mana yangi transformator olib keldi. Shu hokimlikka ham, mana bozor rahbarlarimizga ham rahmat. Sizlarga ham rahmat. Xaridorlarimiz mamnun bo'lsin. Savdolarimiz barakasini bersin, Xudo rizq baraka ziyoda qilsin vatanimizga. Sharoitlar bor, shukr, Xudoga shukr. Rahmat. Otajon, bizni ko'rsatuvimizni faqat Markaziy Osiyoda, butun dunyoda tomosha qilishadi. Ayniqsa Turkiyada, Amerikada, Germaniyada migrantlarimiz kuzatib boradi, o'zbeklarimiz. Yaqinlashib kelayotgan baxtimiz qomusi bo'lgan 8-dekabr bayram arafasida xalqimizga qanday tilaklaringiz bor? Vatanimiz bundan ham obod bo'lsin, yurtimiz obod bo'lsin. Bundan ham rahbarlarimiz sharoitni ziyoda qilsin, vatanimiz tinch bo'lsin. Alloh taolo baraka bersin vatanimizga, sharoitimizga, bozorlarimizga ham, xalqimizga ham sog'lik bersin. Bundan ham gullab yashnasin, bozorlarimiz ham, vatanimiz ham hammasi. Rahmat sizlardagi bunday sharoit qilib bergan rahbarlarga ham, sizlarga ham. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlarim, yaxshimisizlar? Mani yaqinlashib kelayotgan 8-dekabr Konstitutsiya kunimiz muborak bo'lsin hammaga. Hammalaringiz sog' bo'lingizlar. Mani dunyomiz tinch, prezidentimizga rahmat. Mana shunday tinch dunyoda sharoitlar zo'r. Mana savdo qilib yotibmiz. Buyum bozorda savdo qilamiz. Rahmat maniki bozor komimiz Umidjon mana katta o'zgarishlar qilib yotibdi. Buning uchun hokimimizga ham katta rahmat. Elimiz, yurtimiz tinch, eng asosan maniki hech narsadan qiynalganimiz yo'q. Rahmat hammaga, prezidentimizga ham, hokim bolalarimizga ham sharoitlarni shunday qilib berib qo'yibdi. Svetlar, gazlar joyida. Muammo yo'q hech qanaqa. Rahmat hammaga. Umidjon ukamiz, sizga ham sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ishingizda omad, rivojlar bersin. Mana bizga yaqinda bozorkon bo'lib keldi ukamiz. Mana transformatorlarimizni yangilab, mana bozor ishlari asfalt bo'ldi, shifr bo'ldi. Ancha yaxshiliklarni ko'rib turibmiz. Tinchlik bo'lsin, hamisha savdolarimiz yaxshi, soliqlarni vaqtida to'lab turibmiz. Hamisha sog' salomat bo'lingizlar. Bayramlar yana bir bor barchamizga muborak bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Sog' salomat bo'lasizlar. Oqdaryoliklar nomidan, shu tadbirkorlar nomidan yana bir bor tabriklaymiz. 30 yillik faoliyatimiz bor bizlarda, eski magazinchimiz. Rahmat, sog' salomat bo'lasizlar, hurmatli kelganlaringizga. Hududdagi Oqdaryo tuman buyum bozori ham bugungi kunda yangi rahbar tayinlangandan keyin ajoyib islohotlar o'z samarasini bermoqda. Yosh tadbirkor va ishbilarmon Umidjon Yoqubov hokimiyat tarafdan buyum bozor rahbari etib tayinlangach, bu yerda butunlay islohotlar izchil amalga oshirildi. Jumladan 170 o'rinli savdo nuqtalari qayta ta'mirlanib, barcha yetishmovchiliklar, qolaversa yuzaga kelgan muammolarga barham berildi. Men suhbatdoshim mana shu Oqdaryo buyum bozori MCH raisi Umidjon Yoqubov. Assalomu alaykum. Umidjon aka. Avvalambor ko'p million sonli muxlislarimiz nomidan, bizni chet ellarda kuzatib turgan mushtarilarimiz nomidan yangi zafarlar, yangi tilaklar tilaymiz. Mana shu boshlagan ishi samarali bo'lsin, yurtimizni obod etishga, yurtboshimizni olib borayotgan odilona siyosatini bardavom bo'lishga xizmat qilsin deymiz. Bugungi kunda siz rahbarlik qilayotgan ushbu buyum bozorida juda ko'p muammolar yuzaga kelgan ekan. Siz kelishingiz bilan shu narsa sizga katta bir jamiyatda og'riq nuqtasi sifatida taqdim etildi. Mana shu muammolarga barham berish borasida jamoangiz bilan qanday ishlarni amalga oshirdi? Bu borada xalqimizning roziligini olish qanday oson kechmadimi? Shaxsiy gapirsak. Assalomu alaykum. Boshlovchi. Avvalambor kelganlaringiz uchun rahmat kattakon sizlarga. 8-dekabr yaqinlashib keladigan Konstitutsiya bayrami bilan hammani chin yurakdan tabriklaymiz. Tadbirkorlar nomidan, Oqdaryolik tumandoshlarimiz nomidan tabriklaymiz. Kelganimizga 2 oy bo'ldi. Oqdaryo savdo kompleks rahbari tayinlandi.
170 ta bizda tadbirkorlarimiz, do'konimiz bor. Shundan 130 tasi ish faoliyatida, 40 tasi ish faoliyatida emas edi shu kungacha. Hozirgi kunda 100% hammasi 170 ta do'konimiz ish faoliyati boshladi. Ularda birinchi yechim masalasi elektr energiya bo'yicha edi. Kuchlanish juda kuchsiz olmish. Demak, uskuna talabga javob bermayapti. Talabga javob bermasdi. Shunga turistalik birdan qo'ydik. Hozirgi kunda qilingan ishlar tadbirkorlarni tom qismini bozorimizda yopib berdik. Asfalt yotqizish bo'yicha yo'llarimiz talabga javob bermasdi. Har xil yosh qariyalar, yoshlar, nogironlar bozorimizga kirishga juda muammolarga uchrasdi. Hozirgi kunda hammasi tekislik bilan asfalt yotqizildi hozirgi kunlarda. Tadbirkorlardan hammasi minnatdor. Har qanday muammosi birgalikda Yechim topilyapti, birga maslahatlashib, birga. Mana kelganimizdan beri islohotlar juda ajoyib bo'lgan ekan. Hozir biz savdo qilayotgan soliq to'lovchi tadbirkorlarimiz bilan suhbatda bo'ldik. Albatta bu ishlar o'zimizdan bo'lmaydi. Eng yaxshi xodimlar, vatanni sevgan, xalqiga mehr muhabbati ziyoda bo'lgan mas'ul xodimlarni sharofati tufayli bo'ladi. Bugungi kunda sizni yoningizga turib, birgalikda yechim topayotgan, muammolarga barham berishda qanot bo'layotgan eng yaxshi xodimlardan kimlarni ayta olasiz? Endi bizning kollektivlar hammasi inoq, hammasi mehnatkash bolalar, bu yerdagi bolalar. Tajribasi bor bolalar hammasi. Mana Temirov Zohid aka, mana Kamol aka elektr bo'yicha hammasi bir boshdan tartib qilib, tom qismida hech qanaqa hozirgi simda osilib yotgan simlarimiz yo'q. Hammasi tartib bilan do'konlar oldida qilinib kelyapti. Har bitta montaj ishlari bo'lgan. Hamma montaj ishlari bo'lgan. Har bittasiga sanoq bilan, do'konlarni sanoq bilan qo'yib chiqildi hozirgi kunda. Umidjon, sizga ma'lumki, 26-yilda bu sohasida turibmiz. Juda bir katta o'zgarishlar bo'lyapti, islohotlar bo'lyapti. Bundan 10 yil oldin bu islohotlar haqida o'ylasak, xom xayoldek ko'rinardi. Lekin bugun xalqimiz albatta yurtboshimizda olib borayotgan ozodlik siyosatiga tayanib, ishonib ko'ryaptilar. Mana yaqindagi Samarqandda bo'lib o'tgan butun dunyo UNESCO tashkilotining yig'ilishlari hech bir mamlakatda bo'lmagan, hatto AQShda ham bo'lmagan. Faqatgina Fransiyada o'tgan tashkilot bugun qadimiy va navqiron Samarqandda bo'lib o'tdi. Ayniqsa Markaziy Osiyo davlatlarining birlashuvi, katta bir islohotlar, Rossiya, Xitoy, Amerika bilan hamkorliklarimiz juda bir yaxshi yo'lga qo'yilyaptiki, yangi zavod fabrikalari qurish, konlarimizga ishlab chiqarish yo'lga qo'yish, yangi ish o'rinlarini ochishga juda bir katta sarmoyalar ajratilyapti. Chet ellik ishbilarmonlarimiz jalb qilinyapti. Bu ham o'z-o'zidan bo'layotgan yo'q. Xudo xolasa, mana shu Oqdaryo buyum bozorida kelgusi yilda qanday rejalar bor? Ya'ni bundan sharaf qilish uchun. Bizlarga mana yurtboshimiz prezidentimiz haqiqatdan tadbirkorlarga juda katta imkoniyatlar, juda katta qulayliklar yaratish masalasi bo'yicha yig'ilishlarda takror aytilyapti. Bizlar ham haqiqatdan harakat qilyapmiz. 2026-yilga yangi dastur, yangi ishlash ularni rejalar bo'yicha yana ham tadbirkorlarimiz kengaytirish masalasi bo'yicha, chetdan yana investorlarni jalb qilish masalasi bo'yicha ishlar olib tovarlar sifatini oshirishga, narx-navolarni narxlarni normal ishlash bo'yicha hozirgi kunda ishlar olib borilmoqda. Hozirgi Xudo xolasa yana ham tadbirkorlar kengaytirish, Xudo xolasa bunisi yilga aniq turibmiz. Yo'lga qo'yish uchun asosan endi so'nggi savolim, mana O'zbekiston xalqi katta bir ko'tarinki ruh bilan 8-dekabr baxtimiz qomusi bo'lgan Kamsa bayramini qolaversa yangi yilga ham hozirlik ko'rilyapti. Mana bozorlarda obodonchilik, arzonchilik, ayniqsa yarmarkalarni ko'rib juda ham quvondik. Yo'q narsani o'ziga nisbatini qarang. Bozorda tozalik, sanitariya talabiga javobini qarang. Juda ham xursand bo'ldik biz jurnalistlar kelib. Shu bizni ko'rsatuvimizni ko'rib turgan qora qoshlarimizga, turkiylar, haqi O'zbekiston deyolmaymiz, butun turkiylar, musulmon xalqimizga mana shu bayramlarda qanday tilaklaringiz bor, rais bojon? Avvalambor sizlarga kelganlaringizga katta rahmat. 8-dekabr kuni keladigan mana Konstitutsiya bayrami qolaversa mana yangi yil kelyapti. Biz shundan foydalanib butun O'zbekistonga, boshqa xalqlarimizga hammasiga keladigan bayramlar bilan tabriklar.
aytamiz tadbirkorlar nomidan qolaversa men o'zimni nomimdan kollektiv Muborak bo'lasiz. muborak etamiz. Davrlar, zamonlar o'taveradi, ammo bugun ishbilarmonlikni o'z zimmasiga olgan va bugungi kunda rahbarlik salohiyatini yanada rivojlantirish, elimizni rozi qilishga harakat qilayotgan har bir inson albatta tarixiy shaxs. Muhtaram yurtboshimiz aytgandek, bugun odamlarimizni rozi qilsak, albatta Yaratgan bizdan rozi bo'ladi. Bu borada oqdaryoliklar o'z qo'li bilan baxt saodatini yaratgan xalq, o'z qo'li bilan jamiyatni tiklagan, davlat va jamiyat rivojiga umrini, aziz umrini safarbar etgan xalq shu yerda istiqomat qiladi. Bu millatli xalq bo'lishiga qaramasdan hamjihat bir oilani farzandi sifatida bugun mustaqil O'zbekiston qudratiga qudrat bo'lmoqda. Fursatdan foydalanib Umidjon Yoqubov, sizga ham kelgusi ishlaringizga omad tilaymiz. Bugun yoshlarimiz har bir sohada peshqadam, har bir sohada yurtboshimiz yonlariga turib qanot bo'lib u kishini olib borayotgan odilona siyosatini har tomonlama qo'llayotgani mamlakatimizda kelgusida ajoyib kunlar, taraqqiyotlar, rivojlanish kutayotganidan dalolatdir. Shunday ekan, sharafli, mashaqqatli ishlaringizga omad tilaymiz. Tinglang, YouTube kanali orqali butun olamga tarona etayotgan ushbu taronamiz siz rahbarlik qilayotgan Oqdaryo buyum bozori maqsad cheklangan jamiyatining fidoyilari, ajoyib insonlar, 170 o'rin savdo qilayotgan oilalarga, soliq to'lovchilarimizga, mamlakat taraqqiyoti va iqtisodiyotini rivojlantirayotgan yurtdoshlarimizga bag'ishlanadi. Xalqimiz baxtiga hamisha sog' omon bo'linglar, yutuqlar samoga chiqsin. Biz jurnalistlar hamisha kelib yutuqlarni xalqimizga namoyon etish nasib ro'z bo'lsin. Rahmat sizlarga.